21. asırda o'tkazilgan. Jang yana jahon chempioni hisoblangan Lennoks Lewis. Bu safar uning raqibi super og'ir vaznda o'ziga xos nom taratgan va nihoyat chempionlik uchun jang o'tkazishga erisha olgan ukrainalik bokschi Vitali Klichko. Yana bir ajoyib jangga e'tiboringizni qaratamiz. Yana Mike Tyson 2000-yilning 20-oktyabr kuni. Hisoblari Lennoks Lewisning raqibi professional boks olamida o'ta og'ir vaznda o'ziga xos obro'ga ega bo'lgan Michael Grant. Qadrli boks muxlislari, biz sizning e'tiboringizga o'sha tarixiy janglar rubrikasi ostida berilayotgan janglarni namoyish etishda davom etamiz. 2001-yili jahon chempioni hisoblangan, ya'ni WBC hamda IBF yo'nalishlari chempioni hisoblangan super og'ir vazndagi Lennoks Lewisning kamariga Amerika Qo'shma Shtatlari vakili hisoblangan Hasim Rahmon da'vogar sifatida ringga ko'tarilgan. Lennoks Lewis oq libosda, uning bu jangdagi raqibi Hasim Rahmon qora kiyimda ringga ko'tarilgan. Endi esa Shotlandiyada Mike Tyson ishtirokida bo'lib o'tgan jangga e'tibor qilamiz. Bu jangda Mike Tysonning raqibi Luis Suarez. Mike Tyson endi bemalol professional boksni tark etsa ham bo'ladi, agar u